Denov shahar markazi parkda yonida joylashgan ko'p qavatli yangi domlarda 2 xonali Euro remont uy ijaraga qo'yiladi. Xonadonga kirganimizda ko'rib turibsiz, aboy qilingan proxushka zali. Shundagina chap qo'limizda birinchi xonasi. Xo'p, xonadon dizaynlariga e'tibor qiling, juda chiroyli qilib bezatilgan. Bu kir mashina o'rnatib beriladi, avtomat. Xo'p, bu xonadan chiqqanimizda bu qismida mehmonxonasi. Mehmonxona ham o'zgacha dizayn va o'sha poy tizimi, remont. 72 metr kvadrat, 76 metr kvadrat. Yangi qo'yilgan televizor. Hali odam yashamagan. Bu uyda odam yashamagan. Toza uy. Bu yerda oshxona qismi. Oshxonaning ham dizayni o'zgacha. Oshxona mebelini qarang. Alohida ishlangan. Xo'p. Bu yerda hojatxonasi. Bu yerda dushi joylashgan. Areston bor. Bu ham dizayni juda chiroyli qilib bezatilgan. Xonadon 300 dollarga qo'yiladi ijara narxi. Xo'p, gilam qilib beriladi. Televizor, avtomat, kir mashinasi bor. Oluvchilar bo'lsa, telefon raqamlari qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Xo'p, shahar markazi. Mustaqillik ko'chasida.